doim yayrasın shu yallalar. To'ldirib yurtimni doim yayrasın shu yallalar. Munchalar ham dilrabo jonon fasil soz ballalar. Munchalar ham dilrabo jonon fasil soz ballalar. Do'stlar ayting jahonda bormi shunday guldiyor. Har qadamda yangi bo'ston el dilini allalar. El dilini allalar. Bugun mana shunday ajoyib gullar saylaykan. Biza 3 kun mana bayram deb e'lon qilingan. 3 kun bayram deb e'lon qilingan. Biza ikkinchi kun xizmat qilyapmiz. Hozir ertalabda G'alaba bog'ida ham chiroyli konsert qilib keldik. Shunday sharoitlarni yaratib bergan yurtboshimizga avvalambor katta tashakkurimizni bildiramiz. Hozir xalq shunaqangi ko'tarinki kayfiyatdaki, bularni ko'rib biz ham chiroyli qo'shiqlarni aytgimiz kelib, ertalabdan beri mana xizmatdamiz. Xudo xohlasa, bunaqa bayramlardan ko'p bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin. Mana tabiat ham shunaqangi chiroyli shabodalar bilan juda ham go'zal bo'lib turibdi. Shuning uchun mana shu go'zal bayram bilan yana bir bor hammani chin dildan tabriklaymiz. Men shu yoqqa kelganimdan juda ham xursand bo'ldim, chunki bu yoqda har xil gullar va chiroyli joylarni ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Ayniqsa bu yoqdagi gullarni, ochilib turgan odamlarning tabassumini, ular shod qilgan mehribonchiliklarni ko'rib juda ham xursand bo'ldim.